butun islom olamiga parallel ravishda Amerika musulmonlari ham toat ibodat qilib, ezgu niyatlar bilan roza tutmoqda. Ortimda turgan Dar al-Nur masjidi Virginia shtatining Manassas shahrida joylashgan. Ushbu masjid har yili ehtiyojmand oilalarga bepul iftorlik taomlarini tarqatadi. Asosan Pokiston musulmonlari jamlangan Dar al-Nur masjidi muqaddas Ramazon oyining har bir kunida 800 odamga iftorlik taomlarini tarqatmoqda. Pandemiyadan avval masjidda o'tgan iftorlik tadbirlariga nafaqat musulmon elatlar, balki boshqa din vakillari ham taklif etilar edi. O'z avtomashinalarida kelayotgan ziyoratchilarga masjidda xizmat qilayotgan ko'ngillilar taomlarni ulashmoqda. Turli shaxslar ehson qilgan masalliqlar bilan har kuni somsa, tovuqli palov va quymoqlar tayyorlayman deydi ko'ngilli oshpaz Humo Shayx. Uch yildan beri shu masjidga ko'ngilli bo'lib yollanamiz deydi Ayos Shayx. Taomlarini taqsimlash va tarqatish ishlariga yuqori sinf o'quvchilari yordam bermoqda. Ular jamoaning chaqqon dastyori. Maktabni tamomlash uchun ijtimoiy xizmat soatlarini o'tash lozim. Masjid xizmati ayni muddao, deydi Faris. Xizmatimiz savob. Bu yerga avvaldan ibodat uchun kelar edim, deydi Samira. O'zgalarni shod qilib, o'zim zavqlanaman, deydi odam. 4:30 da ish boshlaymiz. 6 dan boshlab taomlarni ulashamiz, deydi Matha. We distribute the foods to the ones in need. Ziyoratchilar navbat bilan kelayotgan mashinalardan tushmaydi. Ko'ngillilar har bir mashinaga so'ralgan miqdorda taomlarni birma-bir ulashib turadi. Shu tariqa pandemiya sharoitida jamoat bir joyga yig'ilmaydi. Pandemiya boshlangan davrda iftor yemaklarini uylarga o'zimiz eltib berar edik. Hozir har kim o'zi kelmoqda, deydi Virginiya musulmonlar assotsiatsiyasi prezidenti Rafiuddin Ahmad. Masjid faollari orasida ota-onasi o'zbekistonlik bo'lgan vatandoshlarni ham uchratdik. Assalomu alaykum vatandoshlarim. Xo'sh, bugun ko'ryapsizlar, albatta Amerikada biz faqirlarga biz issiq ovqat kunida biz 500-800 odamlarga biz ovqat beramiz. Bizni oilamiz Qo'qonlikdan kelganmiz, ona dada. Biz o'zimiz Amerikada katta bo'lganmiz. Endi shu hammalaringizga muborak Karim, Ramazon Karim, endi oyatlaringiz muborak bo'lsin. Kim bu ballarda bo'lsa kelinglar, bizni ko'ringlar. Ko'ryapsizlar, batta o'zbeklar ko'p shu mamlakatda, Washington, Virginiyada ko'p o'zbeklar bor. Asl biz birinchi oila kelganmiz 1964-da. Oila bitta kelganmiz, bu Hakimi oilamiz. Endi sizlarga xush Ramazon muborak deb, hayit muborak deb sizlarga bir salom shalik. Dilshod Asadullayev, Amerika ovozi uchun.